Mənim ismim Mansurova Sevara, hamma Sevisha deb nomlangan taxallusim bilan taniydi. 23 yoshdaman, Toshkentda tug'ilib o'sganman. Mirzo Ulug'bek tumanida turaman. Hali turmushga chiqmaganman, lekin turmushga chiqish niyatim bor. Xudo xolisa. Ko'proq shopping, suzish, fitness. Bo'sh vaqtim yo'q. Asosiy vaqtim o'qishimga yetadi. Ertalab har kuni 7 da uyg'onaman. O'qishga boraman 9 da. 9 dan chiqib salonga boraman. O'zimga qarab, keyin syomkam bo'lsa syomkamga boraman. Syomkam bo'lmasa zalga boraman. Haftada 3 marta ingliz tili kursiga boraman. I'm going to Kishlak. Я не знаю. Машина ходила. O'zim sotib olganman. Ota-onam puliga emas, hamma o'ylaydi bu adasining puliga, onasining puliga. Yo'q, men o'zim 16 yoshimdan ishlayman. Ota-onam meni misol uchun boqib, bemalol pul berish oladi, lekin men uyalaman ulardan pul so'ragani. Faqat kontraktimga to'lashadi, bo'ldi. Boshqa pul olmayman. O'zim mashina olganman, o'zim ishlayman, o'zim kiyimlarimga ketkazaman, o'zim hamma narsaga o'zim harakat qilaman. Mana eng yaxshi ko'rgan do'konimga keldik. Jo, qishloq sharoiti uchun to'g'ri keladigan ko'ylak ekan. Bu yil mana yana urf modaga kiryapti. Va bu mana eng yaxshi ko'rgan rangim pusht rang. Sochim kechki tushliklarga kiysa bo'ladi restoranga. Oyoq kiyim jinnisiman. Uyimda millionta oyoq kiyim bor, lekin menga har doim kam. Oxirgi paytlar men ko'p krossovka kiyadigan bo'ldim, chunki ishlarim juda ham ko'p, o'tdan o'tki yugurib yuraman, o'zimga qulay bo'lgani uchun kiyaman. Lekin baribir kabutka yetadigan. Garderobimda eng ko'p qizil rang. Men unaqa yaxshi ko'rmayman qizil, lekin juda ham ko'p. Men kecha mana garderobimni qaradim, qizil rang juda ham ko'p ekan. Mening ismim Feruza. Sevarani 2 yildan oshdi taniganimga. Biz bir do'konimizni tug'ilgan kunida tanishganmiz. Xarakteri juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi inson. Dunyo qarashi butunlay boshqacha. Mehribon, shirin so'z, kamtar. Yoqmaydigani kech qoladi. Har safar kech qoladi. Ovqat uyda qilishi unchalik emas, chunki ko'proq bo'lsa ovqat qiladi. To'g'risini aytganlar. 3 marta osh pishirganman, 1 marta golubtsi qilganman, bilinchi qilishi bilaman, kotlet qilishi bilaman. Uyquchi juda ham. Otbotga borish uchun buni men uyg'otib, turg'izib, to kiyim tanlab chiqquncha vaqt oladi. Ko'p kutiradi. Ertalab uyg'onish men uchun problema, juda ham katta. Hayvonlarni juda ham yaxshi ko'rishini bilaman, chunki meni mushugim bor. Qo'lini ko'tarib yuradi har doim. Bu meni eng qadrli qimmatbaho sovg'alarimdan biri desam bolog'i bo'lmaydi. Bu bilasizmi, kuchuklarni, misol uchun hayvonlarni juda ham yaxshi ko'raman. Bularni mehri bo'ladi-da, o'zgacha. Misol uchun ishdan kelsam kutib oladi meni. Ketsam mo'ltillab qarab turadi-da, meni qachon kelar ekan, Sevi shopam. Shunga kim kuchugim bilan meni olsa, o'shanga turmushga chiqaman. Bu albatta hazil emas, bu to'g'risi. Kuchugim bilan ketaman. Uddalolida qishloqda, chunki o'zi ham hovlida yashaydi. Men hovlida ish qilishlarini ko'rganman. Hovlisi har doim toza, juda ham akkuratni qiz. Menimcha uddalolida. To'g'risini aytsam, bu ko'rsatuvga meni chaqirishgan 2 marta. Bu uchinchisi. Men qo'rqaman. Chunki eplolmayman deb o'ylagan. Uydagilarim ham chiqmasam bu ko'rsatuvga eplolmaysan, sharmanda bo'lib kelasan deyishgan. 3-chi marta chaqirishyapti, men aytdim, "Yo'q, men chiqishim kerak ekan, bekorga emas 3 marta. Chiqib eplayman hammasini, mana ko'rasizlar" dedim uydagilarimga. Qishloqqa borganman, syomka bo'lgan.
qishloqda. Lekin o'sha yerda ham shaharli qizni o'ynaganman-da, eng qizig'i. Qishloqda yashash sharoitini eplay olaman deb o'ylayman, chunki qishloqqa borib ko'rganman. O'tdagi sharoitda va odam qilgan ishni odam qila oladi deb o'ylayman. Agar kimdir qilayotgan bo'lsa, nimaga men qila olmayman? Men ham qila olmayman. Kelgindi kelin, ko'krak nishonini olishga harakat qilmayman, olaman xudo xohlasa. Shu ertalab uyg'onsam, eshigimga kimdir taqillatib ketdi. Chiqsam, mashinam ustida bir xat turgan ekan, uni olsam Kelgindi kelin loyihasining ijodkorlari menga xat yuborishgan ekan. Kelgindi kelin ijodkorlaridan SMS keldi. Ko'ramiz. Nima tayyorlab qo'yishgan ekan? Salom Sevara. Va alaykum assalom. Biz sizni Novdak qishlog'iga fazli xonadonlaridan biriga bir qator shartlarni bajarishga taklif etamiz. Yo'l xarajatlari uchun sizga 15 ming so'm mablag' konvert ichida. U yerda sizni kelgindi kelin ko'krak nishoni kutmoqda. Vaqt ketdi, omad. Ko'rsib qo'yamizmi? Ketdi. Sumkalarimni yig'ib, kiyimlarimni yig'ib yo'lga chiqdim. Ketamiz mana qishloqqa 15 ming so'm bilan. 5 ming so'mga nima qilsa bo'lar ekan endi? Borishga borib olaman, qaytishga qayta olaman. Toychog'im o'zimmi, qaldirg'ochim bugun dam aloqa o'zim aylanib kelaman. Mana qishloqqa xush kelibsiz. Endi uyni topishimiz kerak. Kelganimdan keyin uyni bilmaganim uchun ozgina dovdirab yurdim. Keyin menga SMS keldi. SMS keldi. Marhamat va uylari shu 90-uy topishim kerak edi. Endi voy mana SMS ham keldi. Xush kelibsiz. Novdak qishlog'iga marhamat ona uyini topib borishingiz kerak. Marhamat va uylarni bilmaysizmi? Такой битая. Катта, бу адам? Ассаламу алейкум. Мархамат апа уйларни билмайсизми? Я оке кетур. Салам. Welcome to Novdak Village. Tovba, odamlar ham ajoyib. Qaniydi shaharda shunaqa odamlar bo'lsa, yursa-da, to'xtatsa. Hajat Toshkentda ham shunaqa-yu. Familiyalarni To'ychiyev menimcha. O'ni bo'lma turchi. Ha. O'sha yerda sar yurgandan keyin pastlikka tushasizlar. Ha. Ha. Keyin bu yerdagi o'ngdagi mat prema tupik. Ha. Tupik. Yo'ma anaqa jallariga olib bermoqchi ekanlar, men o'zim ko'rishga keldim-da endi. Kelinimiz ertalab birdaniga kirib keldi. Gap ochig'i men kutmagan bu kelinni kirib kelishini. O'zim ham hayajonlanib, sal nima bo'lib qoldim haligi joyda. Yaxshi kutib oldilar, yomon emas. Bor. Assalomu alaykum. Ana jonim. Yaxshimisiz? Charchadingizmi? Yaxshimi? Qalay. Yaxshi. Yeb qoldingizmi? Rahmat. Turib qo'ydim. Salom keldingizmi? Rahmat. Kechikmasiz. Uzr, ona joy yo'lni probkada ozgina tirband. Shoshib yugurib keldim. Yaxshimisiz? Rahmat. Keladim deb sizni kutib o'tirmadim. Ertalabdan beri vaziyatim o'tinlari maydalar. Qo'ysa o'zim sizga yordam beraman. Ha, shunday. Usta başım var mesela. İşini açmakçı bu yanımda buçuk işlemedi. Yakşı. Müzik
Ha kelinjon bo'lib qoldingizmi? Ha, daro bo'ling, kech bo'lib qoldi bolam. Bu yoqdagi kelinlar kulyapti mana ustimda. Ana shaharli kelinim, mana shaharli kelin. Tararayra. Tararayra. Qarayman. Ha, bunda qanday ish bitmaydi-yu bugun. Kech bo'lib qoldi bolajonim. Ertalabdan beri sizni kutib-o'rib, kutib-o'rib shuncha o'tinni o'zim maydalab tashadim. Bo'ldi, bir qoshiq qorimdan kechay ayajon. Voy rostami? Bundoq bo'ladigan bo'lsa, xo'sh, boqqa ichiga boring. O'tinlari terib olib kelib maydalang. Mana tesha bor, chetda mana stulcha bor. Darrov olib keling, shu yoqdan yig'ishtirib. 4 sinetama o'tin hech qachon termaganman. O'tin va shashlik qilayotganda o'tin o'shanaqa o'tinmi yoki qozonga anaqa qilayotgandagi o'choqda qiladigan o'tin shunaqami? Men ota-onam ham ko'rmagandir, bunaqa kiyimlarni bunaqa joylarda yurgan. Qaysi o'tin? Mash polni olib ketishim kerak. Ko'tara olmayapman. Bu tuzi kerin chiqarkan, faqat nomlarini bilib olsam hammasi. Oyog'imga bir narsa kirdi. Bu nima? Shu qo'rqinchli, kvestga tushib qoldimmi? Oops, I did it again. Ta-ta-ta-ta. Ha, bo'la qoling, ha, kelin poshsha tezroq. Ketib qoldi-yu. Oyjon, to'g'ri olib kelmanmi? O'timmi bu? Berganimdan keyin oyjon mana men sizga olib kelyapman sim bo'lmas boshqa dedilar shuncha terganim bir tiyin bo'ldi. Yo'q e bu tok ustidagi ku. Men ho daraxtlari tagidagini terib keling deb aytdim. Buni olib borib tashan joyiga bo'lmaydi bu. O daraxtlari tagida bor shularni terib keling. Shunaqa bo'ladi. Qishloqda yashash osonmi? Bo'ladi ko'rganman-da. To'xtab tur. Bilmayapman men. Voy, bo'lib qoldingizmi? Bo'lib qoldingizmi? Bo'lib qoldingizmi? Oy jon, topolmayapman. Bitta qo'lingizni bundoq ko'rsatib yuboring. Juda ham chiroyli ekan bog'ingiz, katta ekan. Chunki ko'zimga hamma o'tindek ko'rinyapti. Bundan olsangiz ham bo'ladi. Nargisini ham hammasini olib chiqish kerak, maydalash kerak. Bitta-bitta olib boramanmi? Dara-dara chaqqon-chaqqon qimirlangdi. Bo'ladimi shu? Bo'ladi, olib keling. Yurolmayapman. Momo. Kech bo'lib qolmasin bolam, ish ko'p. Ish ko'p, to'g'ri. Mandan Toshkentda tiqilayotibdi ishlari. Tilchaga o'tirib, ana tesha bor. Maydalab tashlang hammasini dara. Men hozir bayram arafasi Navro'z kiyotiman, hovlilari chopish kerak bola. Gullab dar shu o'surmaydimi chiroyli? Qanaqa oyjon? Keling, siz nima qilyapsiz? Ko'p qoldingizmi? Ha? Keling. Mana chopin shetlari. Yaxshilab maydalab chop. Lekin men yer chopganman. Ha, yaxshilab maydalab chopin. Ularni yonini boltalab, boltalabmi? Nima deydi? Bolta bilan, bolta bilan urdimmi? Ke, ketmon. Ketmonni chopdim. O'sha tovuqxonani qarab olingchi, tuxumi bormi? Tuxum bo'lsa, tuxumdan ovqat qiling. Bitta darrov issiq choy qo'yib yuboring. Xo'sh, men kutib olyapman. To'rtta tuxumdan nima ovqat pishirib olaman endi. Qizib bo'lyapti menga bu yog'i. Mana tuxum qovurib beraman. O'zim yemasam ham mayli. Yaxshilab limon choy qilib bering. Jon kirdi menga, jon kirdi. Choy ichdi. Oyjon, mana shu choyni? Yo'q, yo'q, yo'q. Choy qo'yadigan cho'g'irni choynakka qaravering, shu gaz oldida bo'lishi kerak. Ma, yeb qo'ymaydimi, kuchu? Voy bolajonim, hali tovuqlarni chiqarib yubordingizmi?
Ha, yeb qo'ymaydimi tovuqlarni? Albatta yeb qo'yadi, uni qamab qo'ying joyiga. To'rtta tuxumni deb shuncha 5ta tovuqni orqasidan yuguraveraman. Axiri eblasiz, kelinjon. Ha, oyijon, bilasiz-ku, bekorga sizga kelin bo'lib tushmayapman. Menga endi qarichilik bu yog'i bitta yumshoq menga ovqat atala ovqat qilib bering. Atala qilib bering. Atala? Atala qanaqa? Atala yeyish bo'ladi. Shuni bilmaysizmi? Voy. Qozonda bir tarta bo'ladi. Nima bo'ladi ichida atalani? Atala degan ovqat endi ota-bobolarimizdan qolgan bizlarga. O'shani buyurdim. Shu ovqatni qilib beringdim. To'g'rimi? Ovqat pishirganman, lekin atala men eshitmaganman. Uni pishirish hali nimaligini eshitmaganman. Ichib ko'rdingizmi? Bo'ring bolajonim, taro. Bichoqqa olov yoqib yuboring, ana o'tinlardan olib. Ovqat pishdimi bola? Endi boshlayapman. Va bo'ling tezroq. Endi 2 minut qoldi hozir. Darrov o'tin olib keling shu yerdan. Va menga qarang, kamgina o'tinda ovqat pishadimi? Pishmaydi. Pishmaydi, bir bog'ini olib keling o'shani. Darrov qimillang bolam. Uni pasaytirish uchun kattaroq o'tirib kelar ekan. Qozonimiz erib tushib qoldi bu yerda. Savolim bor edi, atala qana qilib qilinadi? Atala? Atala. Ha, faqat qarang. Men yog' soldim-da. Keyin ozgina. Ha, ozgina yog'. Bir kilo. To'xta, eshiting bu. Birinchi yog' soldim, keyin piyoz soldim-da, kuyib ketyapman. Piyoz soldim. Keyin go'sht soldim-da, ozgina. Endi un soling. Endi un solingmi? Solingni qovuring ozgina. A qancha un solish kerak? G'alati ovqat-ku, nima bu? Quyumi, suyuq? Mannikasiga o'xshagan bo'ladi. U g'ashga o'xshagandan keyin, ha. Alaqa quyuqroq bo'ladi, to'g'rimi? Ha, ha, ha. Bo'ldi, xo'p, rahmat bu. O'zim shu yerga tegmoqchiman yana. Kim oladi? Mani bunaqa pishirishimni ko'rib. Rahmon. Ha, bo'lib qoldingizmi bolajonim, ovqat pishdimi? Shundoq ham epsiz bo'ladimi kelin degan. Qarmindoq epchiroq bo'ling-da bolam. Oyjon. Qani, urushmay faqat iltimos. Shuncha syomkalarga borganman. Qishda ham, qorda ham bo'lgan syomka. Shundan nolimaganman. Ishini ustiga chiqsa, haydaysan degan. Chiqqanman, nolimaganman. Hozir tovuqlarni ham ushadim. Nolimadim.
bolaga ovqat pishirish. Qani kelinjon, bolaga qarang deb bitta xonaga olib kirib qo'ydilar. Endicha siz bu sal qaynab tursin. Aytib bolalar to'polon qoti qarab o'ring, bolalar. Ha. Voy, voy, nima bo'ldi? Atakat qilamiz. Zo'r bo'pti. Siz uchun rosa. Atalay yumshoq ovqatda baribir biz qariyalarga. Siz bop. Yaxshi xonadonlarga kelin bo'lsa, yomon emas, emlaydi. Ro'zg'orini bemalol uddalab, o'zini nimasini tortib keta oladi hayotda. Manda bo'ldi ichimda, aldamayman, bo'ldi ichimda nima keragi bor edi, shu narsa, shu qiynab o'zingni nima qilasan degan narsa ichimdan o'tdi. Lekin shuncha narsa o'tgandan keyin men bitta narsani xulosa qilib ayta olaman. O'zimga juda ham ko'p narsa oldim. Aytmoqchi bo'lganim, qishloqning hayoti juda ham zo'r ekan. Ko'rsatuv 100% realitet. Uyushtirilgan bo'lganda men ancha oldin kelardim bu ko'rsatuv. Shunga ko'rsatuv ijodkorlariga ham kattakon rahmat aytib qolaman. Shuncha menga yaxshi tomonga o'zgarishimga va o'zimga qanaqadir xulosalar chiqarib olishimga juda ham katta yordam berdi. Kelibman, bugungi sizni mehnatingizga qarab, qilgan xizmatingizga qarab, ko'kragim ishoniga loyiq deb topdim. Mana shu medalni men sizga sovg'a qilaman.